Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Sizni disk churrasi qiynaydimi? Demak, kanalimizga obuna bo'ling va barcha videolarni kuzatib borgan holda siz disk churrasiga oid juda ham ko'plab ma'lumotlarga bu kanal orqali ega bo'lishingiz mumkin. Demak, mana bugungi mavzuyimiz uy sharoitida disk churrasiga oid mashqlarni qanday bajarsa bo'ladi. Demak, oldingi videolarda ham juda ko'plab mashqlar ko'rsatib o'tganmiz va uy sharoitida o'z uyimda mana shu mashqlarni qilgan holatda sizlarga tabiiy holatni ko'rsatishga harakat qildim. Demak, ana shu mashqlarni o'zingiz ko'ring va bajarib olishingiz natijasida bir necha kunlarda sizda juda ham yaxshi foydalar vujudga keladi. Foydali mashqlar bajarishingiz natijasida yaxshi foyda olasiz degan umiddaman. Demak, biz videoni boshladik. Videoni boshlash uchun tekst joyga yotib olamiz. Demak, ketdik. Va tekis joyga qulay yotib olganimizdan so'ng oyog'imizni boldir paylari hamda o'sha oyoq paylarimizni barchasini qizdirib olishimiz uchun har doimgidek o'sha oyoq panjalarini galma-gal navbatma-navbat almashtirish orqali o'ng oyoq panjamiz pastga, chap oyoq panjamizni o'zimizga tortgan holatda navbatma-navbat panjalarni mana shunday holatda almashtirish mashqini bajarib o'tamiz. Demak, bu mashqni 24 marotaba, 12 marotaba, 24 marotaba jami 3 takrorlanish bilan yoki 4 takrorlanish bilan bajarib olishimiz kerak bo'ladi. Shunda oyoq paylarimiz qizib oladi. Demak, mashqni boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Demak, bu mashqimizni bir takrorlanishi tugadi. Endi xuddi shunday takrorlanishdan yana siz 2 yoki 3 marotaba bajarib olasiz. Biz endi bel umurtqa paylarini qizdiruvchi ikkinchi mashqimizni boshlaymiz. Bular shunchaki qizdiruvchi mashqlar. Bular disk churrasiga foyda beradi, faqatgina ana shu joyni qizdirib olish uchun. Va biz kuchliroq mashqlarni ham bugun ko'rsatib o'tamiz. Demak, bel umurtqa paylarini qizdirish uchun o'ng oyog'imizni tovon qismi chap oyog'imizni tizzasiga tegishi kerak. Chap oyog'imizni tovoni esa o'ng oyog'imiz tizzasiga tegishi kerak bo'ladi. Shunda bel umurtqalarimiz o'z joyidan qimirlab qizishi mumkin bo'ladi. Demak, bu mashqimizni ham 12-12 marotabadan ikki oyoqda jami 24 marotaba bajarib, 3 yoki 4 takrorlanish bilan bajarib olishimiz kerak. Demak, mashqni bir marotaba takrorlanishini sizga ko'rsatib o'taman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 va 24. Albatta, mana bu bel umurtqasini paylarini qizdiruvchi mashqimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana shu vaziyatda belingizda, ayni dung'aza qismida sizda oz miqdorda bo'lsa ham og'riq paydo bo'lishi kerak. Buni og'riq bo'lishini sababi sizni umurtqa paylaringiz qizishi natijasida ana shu yerda oz miqdorda og'riq paydo bo'ladi. Demak, endi haqiqiy disk churrasi uchun bajarish mumkin bo'lgan umurtqalarimizni orasini ochuvchi haqiqiy mashqni sizga ko'rsatib o'taman. Demak, bu mashqni o'z texnikasiga amal qilgan holda
oyoqlarimizni bukkan holatda yelka kengligida ochib olamiz yoki undan ham kengroq ochib olishimiz qulayroq bo'ladi. Demak, oyoq tizzalarimizni ikki tomonga og'diramiz. Oyoqlarimiz, tizzalarimiz yerga tekkunga qadar mana shunday egishimiz kerak bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 marotabadan 6 takrorlanish bilan bu mashqni bajarishingiz kerak bo'ladi. Ana shunda umurtqalarimiz ikki tomonga egilishi va oralari ochilishi natijasida disk churramiz o'z o'rnidan oldingi oqib chiqmagan holatiga qadar qaytishi mumkin bo'ladi. Disk churramiz vaqtlar mobaynida mana shu mashqlarda kichrayadi. Umurtqalarimiz orasi ochilganligi natijasida. Demak, ikkinchi takrorlanishni ham boshlaymiz. 1 2 3 4 5 O'zimda ham ma'lumot uchun aytib o'tish kerak. Mana bu tizzam, ikkinchi oyoqni tizzasi pastga tegmayapti. Iloji boricha tekkanda hozir menda ham og'riq bor. Mana shu bo'ksa qismimda. Chunki o'zimda ham disk churrasi mavjud. Ana shu og'riq bo'lganligi uchun yerga tegmayapti. Lekin bu mashqlarni men har kuni bajarib o'taman. Faqat ma'lumot uchun tegmayotganini sizga ko'rsatish uchun tegdirmayapman. Sizda ham bu ikkinchi oyog'ingiz o'ng tarafga egilgan paytda o'sha yerga tegmaydigan bo'lsa, siz buni tekkunicha ana shu mashqni qilishingiz kerak bo'ladi. Mana hozirgi holatda esa mana tekkizishim mumkin. Bunisini ham tekkizishim mumkin. Albatta mana shu tizzalarimiz tegishi natijasida bellarimiz ko'proq aylanadi. Ko'proq aylanish natijasida sizni disk churrasidan xalos etadi bu mashqlar. Demak, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Mana bu mashqimiz ham 6 takrorlanish bilan bajarilishi kerak bo'ladi. Va mana shu mashqni 6 takrorlanish bajarganingizdan so'ng siz orada suv ichib o'zingizga yotgan o'rningizdan turib dam berishingiz mumkin bo'ladi va bu mashqlarni bajarib, ya'ni qattiqroq joyda bir oz albatta yotib olishni maslahat beraman. Bu mashqlardan samara qanday bo'lishini aytadigan bo'lsam, umurtqa paylarimiz baquvvatlashishi natijasida hech qanday og'riqlar, grijal og'riqlari sizda bo'lmaydi. Albatta, bu og'riqlar yo'qolib ketadi. Shuning uchun bu mashqlar juda ham foydali. Demak, yana bir mashqni sizlarga ko'rsatib o'taman. Buni juda ham ko'plab yoshlik paytlaringizda ayniqsa qilgan bo'lishingiz kerak. Bu press mashqlariga o'xshab ketadi. Oyog'ingizni albatta asta-asta yuqoriga ko'tarish bilan navbatma-navbat bajariladi. O'ng oyog'imizni pastroq ko'tardikmi? Demak, chapini ham pastroq. Ikkinchi takrorlanishdan boshlab o'ng oyog'imizni balandroq, chap oyog'imizni ham balandroq. Albatta, navbatma-navbat buni balandlatib borishingiz kerak bo'ladi. Ana shunda oyoq paylarimiz cho'zilganini, mana bu joydagi paylar cho'zilganini sezasiz. Bu paylar cho'zilishi albatta juda ham yaxshi. Mana shu paylar cho'zilishi natijasida sizda og'riqlar yo'qoladi. Bu mashqimizni 12-12 marotabadan har bir oyoqda navbatma-navbat 24 marotaba bajarib boramiz. Quyidagi ko'rinishda. Demak, mashqimizni boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
16 17 18 19 20 21 22 23 24 Bu mashq mana shunday bajariladi va 4 takrorlanish bilan bajariladi. Demak, bugungi mashqlar ketma-ketligini ko'rib oldingizmi? Mana shunday ketma-ketlikda mashqlarni bajarishda davom eting. Ora-orada suv ichib olishingiz kerak bo'ladi. Demak, mashqlaringizni muntazam bajarib borishingiz natijasida siz disk cho'rrasidan butunlay qutulib ketishingiz aniq. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang hamda yangi mashqlarni kuzatib borishda davom eting. Sizlar bilan mutaxassis Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.